Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va arashan qo'zish qovozlari. Ko'rib turibsizlar, hadam ham kelmaydi bundan partiya. Sizlarga nomeradin arashan qo'zi so'ragan qovozlar bo'lsa, sizlarga yana bir partiya yetib keldi. Ya'ni Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'ning oldidagi Dilmozon aka xonadonlari turibdi. Bular qayerdan yetib keldi? Bularning parodalari, liniyalari qanaqa? Shu haqida to'g'ri ma'lumotlar beramiz. Kanalimizda mehmon do'stlar, obizatni obuna o'pish unutmaysizlar. Bizning kanalda shunaqa nasldor, narxi arzon qo'zilar, qo'chqorlar ko'p chiqadi. Do'stlar, sizlar ko'p kutyapsiz. Biz video syomkalarimiz boshladik. Bu partiyani do'stlar hozir ham kelmaydi, ulgurib olasizlar degan umiddaman. Ichida nomerlarning arashalari bor. Ulardan qator syomka qilamiz. Dilmozonaga charchamayapsizmi? Rahmat, charchamasdan. Mana nomerlaringizni olib kelsiz. Bir partiya, mana udarlaridan. Udar ham o'ta ham udar ekanda. Mana. Ashimni ko'rsatib beraymi nimadagi? Mana. Mana arashan ekan mashinasi. Mashalloh. Mashalloh. Qulolari, yechallalariga ahamiyat berib qo'ying. Mana. Ana garmanos dedim nimadagi? Mana qo'zini bo'lib turib, mana rashinchalik. Dimozon ekan mana, buni ko'rdik hozir. Buni betichi qoraroq ekan. Buniki deyarli oq ekan-da. Uni nimasida farq bo'ladi? Dimozon aka, o'shani bir qator o'tib ketsa bo'ladi. Bu ham endi. Zotiga ham bog'liqda. Tozaligi bor, sal o'rtasaraligi bor. Mana shular xudo xolasa mana toza arashan mana. Toza aytib turibdi-ku. Tozasi mana uchmatdim. Bu ara yuradi yana bitta. Qulog'i ham de shapaloq. Katta? Ha, eni ham 50 da qulog'i. Bo'l, qo'yaver. Dilmoz aka, mana qo'zlar necha chiqadi endi? 3 oylik bormi? Ha, 3 oylik. 3 oylik qo'zlar. Lekin qo'zlar mana o'sishi ham hamma yo'g'i holida ketyapti. Deyarli gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xolasa behijolat bo'ladi. Naslga ham urug' qayma nimadagi? Hamma yo'q qaytaveradi. Mashalloh, qo'zlar ko'ringlar. Qanaqa chiqqan, hammasini ko'rsatamiz. Qo'zlarda hammasi ham hammasi mana mash qo'zlar ham hammasi shu betlari ham shu tortib. Bu qaray mana hozir. Qana. Hozir aytgan qo'zim nima degan o'sha? Mana hozir aytgan qo'zim. Hozirgisi mana. Sifatini ham ko'rsalaring bo'laveradi. Mana ham ko'ringda hamma. Mana. Sog'liqchi ekan. Uruqqa. Mana bu qulog'ini qarang, mana besha beti oq. E hozirgiga qaraganda ham qulog'ini eni ham. Eni ham katta. Eni ham. Yapalog'i ham va shu katta. Eni ham 50 mana. Eni ham hamma yo'g'i o'zini holida. Ya'ni bunaqa partiya hadi kelmadi. Ya'ni bularni uruq qoladigan ekan. İçinde sağlıkları cüdük yok. Hadi madde ki? Ha, 50-50 bana söyle. 50-50 ki? 50-50 bana mukarim sağlık hocam. Hadi ya ne o? Bana. Mukarim kulağına yakımet verin. Mukarim. Bunu ki hazır geçerli 50 masu. Üzün. Peki, ha, bunu ki üzün. Üzün hocam. Bana. Hazırdan göstereyim ama ayakları, bana ayakları, o toşları, hı, tayları yem ok. Bana pondi ok. Toz araşan. Diyerli bana. Ali de kaç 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 50-50 bir gebir bas. Toz araşan bitti bir 5 dakika orada bir şekil yaşın içinde. Mana molardan ko'ringlar, deyarli tortyapti chunki mashinalarni bilib yurgan qoni bir. Ko'rsalaring bo'ladi bemalol. Shu naslga urib qolaman degan ishqozlar bemalol osalar ham bo'laveradi. Ular dimozonaga dastavgas o'ylantirmaydi. Butun O'zbekiston bo'ylab deyarli mashina g'ildiray yurgan joygacha bor. Mana. Dimozonaga bu qanaqa farq edi endi bunisi? Buni juncha boshqacharoq ekan. Arashan bular, hammasi arashan parvoda. Endi prosta buni yungida farq bor ekan. Bittasi onasiga tortgan, bittasi otasiga tortgan. Ko'ryapsizmi? Mana shu durlar. Mana qo'zilar ash bo'lay ekan, nima degan? Unqaring, unqaring. Unqaring, turish qaranglar do'stlar. Mana. Otib ketibdi qo'zilar. Mana shu udori bor ekan, qo'chqorchasi bor ekan, oyog'i sinib qolib janob. Uni ko'rdim ash. Ko'rdingmi? Ha, o'zim ko'rdim, hurmat obunachilar. Janoblar. Sifat. Unqaring. Qo'chqorchi ekan, nima degan? Qo'chqor ekan. Mana. Qo'chqorchasi bor ekan. Mana narsalarga olaman degan bo'lsa, ish hozirsa, mana buni ham garmonoslari, quloqlari, joylashuvi, hamma yo'g'i kechgan. Dirmozon aka, Qirg'iziston qayerdan olib keldingiz bularni aka? Bularni men o'zim olib kelganim yo'q. Aha. Buni hali sheringiz jo'natib olgan. Men Palastdan olgan bular. Palastdan? Sheringiz jo'natib olgan bular, o'zim chiqqanim yo'q. Palastdan olgan. Qo'zlar qulog'ini qarang. O'zi qo'zi hali. Qo'ring qulog'i, qo'rqitligini. Eniga juda katta ekan qo'zi. Yapaloqligi ham zo'r. Dilmozon aka endi qo'ylar sifat ham yo'q, zo'r. Kelishgan, ham yo'q, naslga urib qolaman deganlarga ham zo'r. Endi narxi qiziqtirsa bo'ldi, nima degan buni? Hozir bular tanlab olishi 1.5 million.
Talla olishi. Xolagan talla olishi o'ran. Ichida aloqa arashalar ham bor-da ichida. O'shalar ham mana shunda ketadi. Bular mana shunda ichida, hali ajratib oldi, misol videodan keyin yo'q, ular yo'qolib qoldi, u bas. Mana shu qo'y soni nechta dedim otaga? Buni soni 33-ta. 33 dona? Bittasini oyog'i sinib qoldi, eng zo'rini oyog'i. Eng zo'rini. Agar asha uni ham olaveraman, orqada ko'rsatib qo'yamiz uni ham. Olaveraman desa, beraveramizmi otaga? Beraveradi. Uni agar oyog'i sinib qolgan, old oyog'i edi adashmasam. Old oyog'i. Old oyog'i edi. U qo'zi narsaga bir hafta o'lgandan. Hafta. Uni baylab, shifosini qilsa bo'ladi, o'nalib ketadi. Agar olaman uni ham, masalaning eng o'ylab olgan eng zo'ri. Men aytayapman, eng zo'ri qo'zini. Old oyog'i siz latib qopdi. U ham ali nima bo'lmagan, latib qopdi. U ham turibdi. Endi buni narxini 1.5 millionni tanlab olishga Optimiga olsa nechta qadiramiz? Motiga buni. Optimiga olsa ozgina tushib beramiz. Optimiga olsa ozgina tushib beramiz. Eshitlaring, Optimiga olsalaring jinnidan tushib beriladi. Tanlab olishingiz 1.5 milliondan. Xohlagan qo'zlaringni tanlab olasizlar. Bo'lmasam, videolarimizda hatto kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, sizlardan men bor uzr so'raymiz. Yo'qsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyga yozib qoldiringlar va bizni kanaldan uzoqlashmay turasizlar. Bizda narxi arzon, sifati zo'r, nomerading, chorva, boqu, shuna narsalarda videolar beramiz. Bu yüzden biz tüketici farkına veririz. Toshloq tumani, Deotekis'in oldagi optimcı Dilmojon akam xonadonlaridan. Video süremkenamiz yakunladik. Sağ, salamet olasizlar. Bugünkü günlerin hayli varigotli bo'lsin. O'zingizga ehtiyot qilinglar.